Mano katalogga, akalar, bitta baho beringlarchi. Qaranglar, электрический moslangan, 4,5 dan ikkita qo'yib qo'ysa, нормальный bo'ladi, где-то 100 kvadratlarga нормальный bo'ladi. Mana ikkovini teng birdan yotish kerak. Qaranglar, bu yerda оцинковый 25 lik trubadan bir nechta bor. Mana qayerda orasiga ketgan, ko'ryapsizlarmi? Oxiri kitob bo'lgan, bu yoqdan keladi, mana shu yerdan urilib, yana nari tomonga qarab ketadi. Mana bu mo'ri, mo'rni ustiga titan qo'yilgan. Mana o'rtoqlar, matdan o't yoqsa bo'ladi. Qaranglar, bu yerda ko'mirga ham moslangan, mana bu yerda ventilyatori bor. Короче, buni qilgan odam meni dadamni yaqin og'aynisi bo'ladi, yoshlikdan birga katta bo'lgan og'aynisi bo'ladi. "Xo'sh, tog'a, dedim, buni qo'yish kerak, Instagramga qo'yish kerak", desam, "Yo'q, qo'yaver, o'zi zakazim shundoq ham ko'p, ulgurmayapman, bitta o'zim man ulgurmayapman", devdi. Lekin, o'rtoqlar, mana dadamni oshnasiligi uchun tezda yasab berdi o'zi. Kotelga bitta baho berib qo'yasizlar, lekin o'zim краска qildim. Краска sini bilasizlarmi qayerdan oldim? Akmal aka Idealdan oldim, o'rtoqlar. 700 gradusga mo'ljallangan ekan, 400 grammligi ekan. Mana shu joyiga yetdi bemalol. Xullas, o'rtoqlar, videoga bitta layk bosib qo'yasizlar.